Bismillahirrohmanirrohim. Mushuklar qayerda? Xo'p. Bugungi darsimizda lug'at o'rganamiz. Favqo tepada. Mana mushuk tepada. Janibun, janibi. Janibun desak ham bo'ladi. Yonida mana baliqning yonida. Baliq samakun degani. Ala ustida. Mindan, ya'ni men bozordan qaytdim degi dan bor-ku, ana shu. Ila ga, men bozorga bordim degi ga. Tahta mana tagida. Amama oldida degani. Fi ichida da, ya'ni men uydaman. Mana men savatdaman, savat ichidaman deyapti mushuk. Fi ichida, bayna orasida, mana ikkita mushukning orasida. To'g'rimi? Amama oldida mana. Mana bu kursini oldida, stulni. Varoa orqasida, mana koptokning orqasida turibdi yoki xalfa orqasida degani. Mana bugungi darsimiz shundan iborat ekan.